Trading sohasiga yangi kirib keldingiz. Nimalar qilishni bilmayapsiz. Ketma-ketlik qanday boshlashim kerak, nima qilishim kerak? Aynan shu savollaringizga javob berib o'taman. Ismim Shahriyor, 2 yildan beri trading bilan shug'ullanaman. 1 yildan beri stabil daromaddaman. Endi aynan bu sohaga, bu joyga kirib kelishimga sabab bu sohaga bo'lgan qiziqishim bo'lgan. Siz yangi trader sifatida qilishingiz kerak bo'lgan narsalar. Albatta, birinchi o'rinda bozorda analiz qilishingiz uchun bir nechta platforma bo'ladi va savdo qilishingiz uchun yana boshqa platformalardan foydalanishingiz kerak bo'ladi. Aynan bozorda analiz qilishimiz uchun bizda TradingView degan platforma bor, sayt bor yoki programmasidan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Demak, birinchi qilishingiz kerak bo'lgan narsa bu Chrome'da yoki qanaqadir brauzerda TradingView deb yozasiz. TradingViewga kirganingizdan keyin siz o'zingiz emailingiz bilan registratsiyadan o'tishingiz kerak bo'ladi. Shunchaki email usernamingiz bilan parolni kiritasiz. Endi undan keyin bizga kelib chiqadi quyidagi oyna, ya'ni qaysidir bitta valyuta parasi yoki qanaqadir bitta instrumentni grafigi kelib chiqadi. Ushbu grafik sizga bozorda narx o'zgarishini ko'rsatib beradigan holat bo'ladi. Bunda siz o'zingizga moslashtirib olishingiz mumkin bo'ladi. Aynan quyidagi grafikda bizda ko'rishimiz mumkin USD CHF parasida. Endi bundan keyingi bizga kerak bo'ladigan holat, bozorda savdo qilishimiz uchun bozorga trader sifatida to'g'ridan-to'g'ri chiqa olmaymiz. Bizga bunda yordam beradi broker. Broker tanlash uchun bizda masalan o'zim ishlatadigan brokerlardan bittasi Exness bo'lishi mumkin. Unga men kommentariyalarda link qoldiraman, unga kirasiz. Sizga ko'rsatib o'taman. Bunda noldan registratsiya qilish va shot ochish, undan verifikatsiyadan o'tishda hammasini ko'rsatib o'taman. Demak, saytga kirganingizdan keyin sizda sign in turadi, register turadi. Registerdan, ya'ni registratsiya qilishdan o'zimiz turgan davlatni belgilaymiz, O'zbekiston, va email kiritamiz. Emailimiz o'sha o'zingiz ixtiyoriy emaildan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Endi sizga bitta passwordni o'zingiz yangi parol yaratasiz, aynan shu brokerga kirishingiz uchun bo'ladi. O'zining qonun qoidalariga amal qilgan holatda bo'lish kerak, ya'ni 8 tadan 15 tagacha harf yoki nuqtalardan tashkil topgan bo'lish kerak. Bitta katta harf, bitta kichkina harf, kamida bitta nomer va yana qanaqadir nuqta, virgul, shunga o'xshagan holat. Demak, kiritdim. Continue deb bosganimda o'zi avtomatik kelib chiqadi. Endi nima qilaman? Yana asosiy ekranga qaytaman-da, endi sign in ga o'taman. Ya'ni prosta kirishga. Kirishga menda saqlanib qolgani uchun o'zi avtomatik kirib ketadi. Login parolni kiritasiz, bo'ldi. Ikkosini ham o'zingiz belgilagansiz. Xo'p, ko'rishingiz mumkin, sizda quyidagi ekran kelib chiqadi. Bitta Xo'p, real account, demo account va tepada mana hello, fill in your account details to make your first deposit. Ya'ni depozit qilish uchun siz verifikatsiyadan o'tgan bo'lishingiz kerak bo'ladi. Buni kiritish uchun sizga bitta pasport kerak bo'ladi. Telefon nomerga WhatsApp ulangan bo'lishi kerak. So'ragan ma'lumotini kiritasizda, aynan verifikatsiyadan o'tishingiz uchun pasportingizni orqa oldi rasmi, undan tashqari yashash joyingizni tasdiqlovchi hujjat bo'lishi kerak bo'ladi. Endi bitta real account bor, demo account bor. Real account bu siz haqiqiy pul bilan savdo qilish. Demo account qanaqadir bitta sonda, ya'ni soxta pul bilan savdo qilish bo'ladi. Endi men sizga bitta ko'rsatib o'taman. Brokerdan ochgan akkauntimizni MetaTrader platformasiga, ya'ni biz savdo qiladigan platformaga ulashda ko'rsatib o'taman. Bitta demo akkauntda aytaylik yangi akkaunt ochishingiz mumkin bo'ladi yoki tayyor berganidan foydalanishingiz mumkin. Men sizga yangi akkaunt ochishni ham ko'rsatib o'taman. Demoda ham, realda ham bir xil amaliyot bajarasiz. Demak, belgilaganingizdan keyin leverage da 1 ga 100 atrofida 1 ga 200 belgilashingiz mumkin. Market execution'ni belgilaysiz. Undan keyin akkauntga nom qo'yasizda va unga parol qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Men umumiy bir xil parol ishlataman va create an account deb bosaman. Create an account deb bosganingizdan keyin sizda o'sha akkauntingiz kelib chiqadi, ya'ni siz yangi ochgan akkauntingiz kelib chiqadi. Mana demodan foydalanishingiz mumkin. Quyidagi joyda masalan $10,000 lik akkaunt shakllantirildi. Endi buni platformaga ulash, ya'ni savdo qiladigan platformaga ulash MetaTrader 5 ga. MetaTrader 5 ga ulash uchun men bundan qo'shimcha ma'lumotlardan foydalanishim kerak bo'ladi. MetaTrader 5 yoki MetaTrader 4 da telefondan foydalanganingiz ma'qul. Xo'p, telefonga, MetaTrader 5 ga ulash uchun siz mana akkauntni belgilaysizda,
o'ng tomonda oxirida 3 ta nuqta turibdi. Aynan o'sha 3 ta nuqtada account informationdan foydalanasiz. Account informationda sizga asosiy kerak bo'ladigan server va Meta 5 logini kerak bo'ladi. Xo'p, demak, MetaTrader 5 ga kirganingizdan keyin торговый счетga kirib turib, yangi akkaunt qo'shishni boshlaysiz. Bunda o'sha tanlagan brokeringizni topib olasiz. Xo'p. Bundan kirganingizdan keyin MetaTrader 5, ya'ni serverni tanlaysiz. Bizda hozir aynan demo shot ulayotganimiz uchun MT5 trial. Xo'p, undan keyin bizda login chiqyapti. Loginni belgilashimiz kerak bo'ladi. Demak, loginimiz 242 272 192 bo'lyapti va unga biz o'zimiz kiritgan parolni belgilashimiz kerak bo'ladi. Ya'ni boshida qo'ygan parolingiz. MT5 trialni tanladim. Server to'g'riligini tekshirib 242 272 192 loginimni kiritdim. Demak, server tanladim. Server bizda o'sha Xnest saytida o'zi tayyor ko'rsatib beryapti. Undan biz loginni tanlab turib, o'zimiz kiritgan parolni belgilashimiz kerak bo'ladi. Va akkauntimiz ulandi. Yaxshi, endi davom etamiz. Bizda savdo qilishimiz uchun kerakli bo'lgan hamma narsa tayyor. TradingView bizda bozorda analiz qilish uchun, Xnest bu broker bizga, ya'ni bozorga chiqishimiz uchun eng zo'r yo'llardan bittasi. Boshqa brokerdan ham foydalanishingiz mumkin. Endi undan keyingisi bizda MetaTrader 5 bo'lyapti. MetaTrader 5 ga Xnestda ochgan akkauntimizni ma'lumotlaridan foydalanib kiryapmiz. Endi davom etadigan bo'lsak, aynan davom etishimizda bizda TradingView'ni o'zimizga sozlab olishimiz kerak bo'ladi. Sozlab olishimizda aynan men uchun juda ko'p narsa kerak emas, ko'p narsa talab qilinmaydi TradingView'dan. Shunchaki foydalanadigan instrumentlarim bo'ldi. Boshqa indikatorlardan yoki boshqa narsadan foydalanmayman. Xo'p, ob'yom indikatorini olib tashlayman. Menda faqat grafikda o'zi qolish kerak bo'ladi. Chap tomonda ko'rishingiz mumkin. TradingView'da to'liqligicha ko'rsatib o'taman. Mana akkauntimni ko'rsatib beradi. Chap tomonda mana bu yerda instrumentlar bor. Ya'ni biz bozorda analiz qilishimiz mumkin bo'lgan instrumentlar. Menga bu yerda eng keraklilarini tanlab olaman. Demak, yoniga borib turib yulduzchani bosadigan bo'lsam, menga xo'p kelib chiqib beradi, ya'ni tezroq foydalanishim mumkin. Trendni aniqlash uchun menga trend chizig'i kerak bo'ladi. Undan tashqari horizontal ray kerak bo'ladi. Xo'p, undan keyin Fibonaccilarda biz Fibonaccidan kamdan kam foydalanaman. Shuning uchun Fibonaccilarda shartmiz. Endi shakllardan menga kerak bo'lgan shakl Head and Shoulders shakli kerak bo'ladi xolos. Long position, short position, ya'ni men savdoga kirganimda TradingView'da xo'p, foydada ketyaptimi, zararda ketyaptimi ko'rsatib berishi uchun kerak bo'ladi xolos. Ya'ni stop lossim qattarligini, take profitim qattarligini ko'rsatib beruvchi bitta instrument. Xo'p, ularni belgiladim. Ya'ni menda sell kirganman, buy kirganman, aynan shulardan foydalanish uchun. Undan tashqari kerak bo'ladigan holat menda aynan riskimni hisoblashim uchun lineyka kerak bo'ladi. Undan keyingisi rectangle, ya'ni to'g'ri to'rtburchak va trayektoriyani aniqlash uchun trayektoriya bo'ladi. Kerakli oraliqni belgilash uchun ellipsdan foydalanaman. Aynan quyidagi instrumentlar menga eng muhim instrumentlar hisoblanadi. Xo'p, men sizga trader sifatida maslahat beraman. Savdo qilishga real pul bilan yoki boshqa holatda umuman shoshilmaganingiz ma'qul. Birinchi o'rinda siz qilishingiz kerak bo'lgan narsa bozorni tushunish, ya'ni bozor qayerga yo'nalyapti, qayerga ketyapti. Siz nimaga aynan savdoga kiryapsiz? Ya'ni bitta strategiyadan foydalanib, aynan o'sha strategiyani tekshirgan holatda keyin savdoga kirish maslahat beriladi. Endi aynan qaysi strategiyadan foydalanaman, nima qilaman, strategiya tanlashim uchun nima kerak degan savollarga men sizga o'rgatadigan holatda bemalol siz o'zingiz uchun shakllantirib butun umr savdo qilishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni men sizga endi tushuntiradigan darsligimda. Xo'p, aynan bu holatda bizga kerak bo'lgan instrumentlarni belgilab oldik. Xo'p, endi menga birinchi o'rinda muhim bo'lgan narsa bu vaqt oraliqlari bo'ladi. Vaqt oraliqlarini shu tepada o'ng tomonda belgilayman. Xo'p, bu vaqt oraliqlarida menga eng muhimlaridan bittasi haftalik, kunlik hamda 4 soatlik bo'ladi. Bular nima uchun kerak menga? Xo'p, bozor narx doim qaysidir tomonga yo'naladi. Tepaga yoki pastga. Tepaga yoki pastga yo'naladi. Bizda buni tepaga yo'nalib ketayotgan bozorda buqa bozori deymiz, pastga ketayotgan bozorda ayiq bozori deb ataymiz. Buni biz trend deymiz.
Aynan trend bu traderda do'sti hisoblanadi. Trenddan foydalangan holatda siz savdoga kirishingiz maslahat beriladi. Trendga qarshi chiqish yoki trend tepaga ketayotgan paytda siz aynan pastga savdoga kirishingiz bu eng katta xatolik hisoblanadi. Xo'p, endi ushbu trendni aniqlash uchun bizga nimalar kerak bo'ladi? Deylik, menda haqiqiy bozorda kunlik yoki haftalikda aynan bitta belgilab olamanda, menga eng aniq joyni tanlab olaman. Xo'p, esingizdan chiqarmang, bizga aynan trendni aniqlashimiz uchun soya qismidan ko'ra tana qismi muhimroq rol o'ynaydi. Endi eng aniq joyni belgilaganimdan keyin mana quyidagi joyda eng baland nuqtasini ko'ryapman. Eng baland nuqta, men buni aynan ingliz tilida high deb atashim mumkin. Eng baland nuqtasi bo'lgan bo'lsa, bitta oldingi nuqtani belgilayman-da. Buni endi pastki nuqta deb atayman. Menga eng aniq joydan belgilashim kerak bo'ladi. Buni betdan boshlashim mumkin yoki orqaroq joydan boshlashim mumkin bo'ladi. Endi eng aniq joydan boshlaganim uchun, demak bu high bo'lgan bo'lsa, high, ya'ni baland nuqtasi bo'lgan bo'lsa, undan keyingi holatga bizga olib ketadi, ya'ni trend qayerga yo'nalib ketayotgani. Xo'p. Quyidagi joy shunda low bo'lyapti. Pastki nuqta. Davom ettirgan holatimda qaysi tomon birinchi buzib o'tgan bo'lsa, aynan o'sha tomonga bozor yo'nalayotgan bo'ladi. Endi low'da buzib o'tyaptimi? Demak, bu past tomonni buzib o'tyapti, narx pastga qarab ketyapti. Pastga qarab ketayotgan bo'lsa, nima bo'ladi? Pastroqda yangi pastki nuqta hosil bo'ldi. Bu bizda lower low bo'ladi. Ya'ni pastroqdagi pastki nuqta va bitta oldingi burilish nuqtasi bizga asosiy nuqta deyiladi. Xo'p, olamiz quyidagi joyda va bu lower high. Ya'ni pastroqdagi baland nuqta hisoblanadi. Ya'ni baland nuqta quyidagi joyda, lekin bu endi pastroqda shakllandi. Xuddi shu ketma-ketlikda davom etaman. Qaysi tomonni birinchi buzib o'tayotganiga qarab turib. Demak, bunda buzib o'tmayapti, ko'ryapsiz, e'tibor beryapsiz. Xo'p, mana quyidagi holatda buzib o'tyapti. Demak, ko'chiraman, lower low'imni ko'chiraman va bitta oldingi burilish nuqtasiga lower high'ni ko'chirib o'taman. Demak, quyidagi joyda men lower high sifatida olishim mumkin bo'ladi. Demak, endi davom etaman, yana xuddi shu ketma-ketlikda lower low, lower high, yana pastga buzib o'tyapti, lower low, lower high, lower low va yana lower high sifatida ketyapti. Bizga bu trend juda ham muhim rol o'ynaydi. Biz buni bemalol aytishimiz mumkin. Ayiq bozoridagi trend sifatida. Ayiq bozoridagi trend nimaga? Aynan pastga yo'nalib ketayotganini siz ko'ryapsiz. Lower low va yana lower low hosil bo'ldi. Lower low va lower high. Bizga bu juda ham muhim hisoblanadi. Ya'ni biz bozorda eng aniq joyini tanlab oldik. Eng baland nuqtasini va eng past nuqtasini tanlab oldik. Davom ettiramiz. Qaysi tomonni buzib o'tyapti? Baland tomonni, pastki tomonni. Shundan biz trendni aniqlab olamiz va bizga unutmang, eng oxirgi joy muhim, ya'ni eng oxirgi trendda oralig'i, ya'ni eng oxirgi lower low bilan lower high muhim bo'ladi. Demak, bizda quyidagi bozorda belgilandi. Demak, lower low bilan lower highni tanlab oldim va menga shu oraliq eng muhim oraliq hisoblanadi. Xo'p, nimaga eng muhim oraliq hisoblanadi? Buni pastiga buzib o'tgan bo'lsa, ya'ni trend davom etayotgan bo'ladi. Tepaga buzib o'tayotgan bo'lsa, trend o'zini yo'nalishini o'zgartirgan holat bo'ladi va men aynan shu lower low va lower highda orasida savdoga kiraman. Boshqa qo'shimcha sabablardan foydalangan holatda bizga hozirgi eng muhimi bozor yo'nalishini aniqlab olishimiz bo'lgani uchun qolganlarga o'tmay turamiz. Demak, orqaroqdan ko'radigan bo'lsak, deylik, eng muhim, eng aniq joylardan belgilab ketadigan bo'lsam, quyidagi joyda olishimiz mumkin. Eng baland nuqtasida qabul qilib turib, o'zidan bitta oldingi burilish nuqtasini tanlab olishim kerak bo'ladi. Demak, o'zidan bitta oldingi burilish nuqtasi. Bu high bo'lgan bo'lsa, ya'ni baland nuqta bo'lgan bo'lsa va bu pastki nuqta bo'lgan bo'lsa, bizga unutmang, eng aniq belgilagan joyimiz va undan bitta oldingi joy muhim bo'ladi. Demak, high bo'lgan bo'lsa, bizda low'ni buzib o'tyapti va low'ni buzib o'tganda albatta bizda lower low hosil bo'ladi. Lower low. Lower low'ni shunchaki ingliz tilidan tarjima qilishda olishimiz mumkin. Pastroqdagi pastki nuqta. Xo'p, lower low hosil bo'ldi.
Endi davom etaman. Lower lowdan bitta oldingi nuqtamiz bizda lower high sifatida hosil bo'ladi. Lower high. Ko'rishingiz mumkin. Xo'p, endi bozor davom ettiramiz. Buzib o'tgan joyidan davom ettirib ketamiz. Demak, lower low pastda yangi lower low hosil bo'lyapti, ko'ryapsiz? Va bitta oldingi burilish nuqtasini biz lower high sifatida olamiz. Endi qarang, e'tibor bering, quyidagi joyda bozor o'zini yo'nalishida ketyapti. Buni biz nima deb ataymiz? Shunchaki bozor yo'nalishi. Bizga eng muhim bo'lgan joy yoki lower lowda yoki lower highda buzib o'tgan joy hisoblanadi. Xo'p, demak, buzib o'tib to'xtagan joyiga to'xtaymiz. Yangi lower low hosil bo'ldi. Bitta oldingi burilish nuqtasi, mana ko'ryapsiz. Bitta oldingi burilish nuqtasini men qanday belgilayapman? Xo'p, deylik, mana trayektoriyadan foydalanishingiz mumkin. Lower lowda kelib to'xtadi va bitta oldingi burilgan joy. Va yana davom ettiraman. Pastda yangi lower low hosil bo'ldi va lower high bitta oldingi burilish nuqtasiga o'tib qoldi. Shu tarzda davom etib ketaveraman. Bundan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Endi, xo'p, bizda davom etamiz. Aynan shu lower low bilan lower high da ketayotgan joyda bozor o'zini yo'nalishini o'zgartiradi. Ya'ni biz aniq bilamiz, что bozor doim ham pastga qarab yoki tepaga qarab ketmaydi, o'zini yo'nalishini o'zgartiradi. Bizga albatta ko'rinib turgan eng aniq joydan foydalanadigan bo'lsa, mana eng pastki nuqta lower low sifatida olishim mumkin yoki low sifatida olishim ham mumkin bo'ladi. Men davom ettirib kelgan bo'ladi, lower low sifatida olaman va lower high bo'lyapti. Endi qarang, e'tibor bering. Lower low va lower high hosil bo'lyapti. Lower low buzib o'tilmayapti. Ya'ni tana qism bilan. Shamlar bilan buzib o'tilishi mumkin, lekin tana qism bilan buzib o'tilmayapti. Bizga aynan tepaga buzib o'tgan joyini ko'rishingiz mumkin. Bu bozorda yo'nalishni aniqlash uchun eng zo'r optimal holat hisoblanadi. Demak, buzib o'tyapti va buzib o'tib to'xtagan joyini men belgilayman. Endi tepaga buzib o'tgani uchun balandroqda baland nuqta hosil bo'ladi. Higher high. Higher high bo'lyapti-da va higher high dan bitta oldingi burilish nuqtasi va bu bizda higher low ga to'g'ri keladi. Trend bo'ldi, o'zgardi. Xuddi shu ketma-ketlikda davom etaman. Yangi higher high hosil bo'ladi va higher low hosil bo'ladi. Higher high, higher low. Davom etib ketaveraman. Demak, higher high, higher low. Aynan trendni aniqlash bizga shuning uchun kerak bo'ladi. Ya'ni bozorda yo'nalishini aniqlab, topib, qayerga ketyapti, nimaga ketyapti. Bu bizga nimaga kerak? Qarang. Siz bitta joyga ketyapsiz. Aynan Qo'qonga ketyapsiz deylik. Farg'ona shahardan Qo'qonga ketyapsiz. Qo'qon shahriga ketyapsiz. Siz uchun Toshkentga ketayotgan mashina yoki aynan Qo'qonda o'ziga ketayotgan mashina eng zo'r variant sifatida ketadi. Andijonga ketayotgan mashina bas. Chunki ularning yo'li teskari. Aynan trendda bizda shundan foydalanamiz, ya'ni pastga ketayotgan bozorda biz sell ishlab foydalanamiz, tepaga ketayotgan bozorda biz buy ishlab foydalanamiz. Aynan buni analiz qilish, tahlil qilish o'zingizga bog'liq bo'ladi va sizdagi sabrga. Trading soha asosan kutishdan iborat. Xo'p, aynan trendni aniqlab bo'lganimizdan keyin bizga nima kerak bo'ladi? Bizga kerak bo'lgan narsa aynan meni strategiyamda, demak, birinchi qoidadan foydalanadigan bo'lsak, qoidani birinchisi bu trend. Ikkinchi qoida bu menda qiziqish nuqtasi bo'ladi. Area of interest deyiladi. Qiziqish nuqtasi. Qiziqish nuqtasida biz qanday foydalanamiz? SNR strategiyasidan foydalanamiz. Aynan savdoga kirishimiz uchun eng optimal nuqta bu SNR oralig'i bo'ladi. Endi bizda e'tibor bering, SNR ko'pchilik eshitganmiz. Nima deydigan bo'lsak, support va resistance. Support bu deylik bitta xonani misol qilib oladigan bo'lsak, aynan pastki qismi narsalarda ushlab turadi. Xo'p, support qilib turadi. Deylik, shu parta yoki telefon polda turibdi. Bu support sifatida davom etadi. Ya'ni pastki tomondagi qarshilik. Men hozir sakrasam ham, boshqa qilsam ham tushib ketmayman. Nimaga? Pol ushlab oladi. Aynan narx, qanaqadir narx keladi-da, shu
pol qismida to'xtab yana tepaga qaytib ketishi mumkin bo'ladi. Ya'ni support biz bilyapmiz pastki qismda shakllanyapti. Narx nima qilishi mumkin? Kelishi mumkin va shu joyda to'xtashi mumkin bo'ladi. Albatta buni yaroqli va yaroqsizlari bo'ladi. Buni o'rganib chiqamiz. Xo'p, endi bunga misol qilib ko'radigan bo'lsak, bozor qaysidir yo'nalishda ketayotgan bo'lsa, ko'ryapsiz, mana pastki qismda shakllanyapti. Bu support deyiladi va yana support bo'lyapti va yana support bo'lyapti. Bittasi shakllangandan keyin qolgani aynan shu joydan reaksiya olishi mumkin bo'ladi. Support shakllandi, narx nima qildi? Tepaga chiqib ketdi-da, qaytib keldi, shu oraliqdan yana reaksiya oldi. E'tibor bering, reaksiya oldi, yana tepaga ketdi. Narx yana qaytyapti va yana tepaga ketyapti. Buni real bozorda ko'rishimiz ham mumkin. Oddiy misol qilib sizga ko'rsatishim mumkin. Mana quyidagi oraliqda. Support oralig'i ketyapti tepaga va aynan shu joyga qaytganda yana reaksiya olib tepaga ketyapti. Quyidagi joyda ko'rishingiz mumkin. Support hosil bo'lyapti. Xo'p, bu qachon yaroqli bo'ladi? Ikkitadan oshiq bo'lganda, ya'ni ikkitadan oshiq tegish bo'lganda yaroqli deb olishimiz mumkin bo'ladi. Buni biz bemalol orqagacha qaytarishimiz mumkin bo'ladi. Buni belgilashimiz mumkin. Mana quyidagichimda orqaga o'tkazadigan bo'lsak, demak, bitta support bo'lyapti, ikkinchi support, uchinchi support bo'lyapti va buni biz bemalol yaroqli support oralig'i deb olishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, tasavvur qiling, bu nima demoqchiman bu gap bilan? Support shunday zonaki, narx tepadan kelganda tepaga yana qaytarib yuboradi. Ya'ni pastdagi qanaqadir to'siq deyishimiz mumkin bo'ladi. Endi resistance xuddi shuni teskarisi. Bitta xonani oladigan bo'lsak, aynan tom qismi bizda resistance, ya'ni qarshilik bo'ladi. Deylik, bitta narsani pastdan tepaga otadigan bo'lsangiz, borib tomga tegib turib, yana qaytadi, patologga tegib turib qaytadi. Va bu joy resistance deyiladi. Bu ham bizda juda ham ko'p rol o'ynaydi. Buni real bozorda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Oddiy misol mana quyidagi joyda. Birinchi resistance, ikkinchi resistance, uchinchi resistance bo'lyapti. Ya'ni narx nima qilyapti? Bitta reaksiya olib pastga ketyapti va pastdan supportdan yana tepaga qaytyapti-da. Bizdagi resistance yaroqli resistance oralig'iga borib turib yana qaytyapti. Va bunaqadan 3 martadan ko'p ham hosil bo'lyapti. Xo'p. Albatta doim ham support va resistance'ga borib tegib qaytadi degan holat emas. Buni biz qachon borib tegadi, tegmaydi yoki ketadi, ketmaydi degan savolga javob berishimiz uchun nima qilishimiz kerak? Trenddan, birinchi qoidadan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Agar trenddan foydalanmaydigan bo'lsak, aynan bizda supportga borib tegishi, resistance'ga borib tegishi umuman qiziq bo'lmay qolishi mumkin. Oddiy misol, quyidagi joydan foydalanadigan bo'lsak, birinchi o'rinda trend bo'yicha ketaylik. Birinchi qoidamiz bo'yicha olib ketamiz. High bo'lyapti va low bo'lyapti. Davom ettiryapmizda, nima bo'lyapti? Lower low hosil bo'lyapti. Lower lowdan keyin yana yangi lower low hosil bo'lyapti va yana yangi lower low hosil bo'lyapti. Demak, lower lowdan bitta oldingi burilish nuqtasi, buni lower high deb olishimiz mumkin bo'ladi. Lower high va buni lower low deb oladigan bo'lsak, LL. Bo'ldi, biz trendni aniqladik. Aynan shu trendni aniqlagan joyimizda eng aniq bo'ldi bizda eng oxirgi joyi lower low va lower high. Buni ichidan biz endi o'sha kerak bo'lgan qiziqish nuqtasi belgilashimiz kerak bo'ladi. Endi qiziqish nuqtasi nima? Biz siz bilan gaplashib o'tdik. Support oralig'i va resistance oralig'i. Qiziqish nuqtasi aynan support va resistance'da bitta kelgan joyi bo'ladi va kamida 3 ta kasaniyada bu yaroqli deb olinadi. Bu nima degani? Deylik, mana bozorda buni ko'rishimiz mumkin. Metta resistance hosil bo'lyapti, resistance hosil bo'lyapti va bunga sheriklar ravishda, parallel ravishda support ham hosil bo'lyapti. Bitta, ikkita, 3 ta kasaniya bo'lyapti va biz buni yaroqli deb olishimiz mumkin. Kamida 3 ta support va resistance. Bu bizda AOI, ya'ni qiziqish nuqtamizga teng bo'ladi. Bu nima degani? Ko'pchilik foydalanadigan o'sha SNR strategiyasi shetda keladi. Bizda qiziqish nuqtasi deb ataladi. Aynan o'sha qiziqish nuqtasida biz savdoga kiramiz. Boshqa joyda savdoga kirmaymiz.
bizga bozor eng baland, ya'ni reaksiya olish ehtimoli baland bo'lgan joy muhim hisoblanadi. O'sha bizga muhim bo'lgan joyni belgilab oldik. Demak, lower low va lower high oralig'i. Endi nima qilamiz? Bizga support va resistance kerak bo'ladi. Demak, foydalanishi mumkin. Xo'p. Bitta, ikkita, uchta. Orqa-roqqa qaytarishim mumkin. 4 ta, 5 ta bo'lib ketishi mumkin, lekin asosiysi bizda bu yerda 3 ta kasanga bo'lyapti, ya'ni 3 marta tegyapti. Xo'p, buni oralig'i, ya'ni bizda mana bu boksda, ya'ni qutini oralig'i qancha bo'lishi kerak degan, kattalashtirsak hamma yoq sig'ib ketaveradi degan savol bo'lishi mumkin albatta. 60 punkt bo'lishi kerak. 60 punkt nima degani? Bizda o'sha tradingdagi o'lchov birligi hisoblanadi. Oddiy lineykadan o'lchab qo'yamiz. Biz belgilaganimiz 25-30 punkt orasida ekan, demak yaroqli deb olishimiz mumkin bo'ladi. Nima qilamiz? Oddiy misol biz lower low bilan lower high deb quyidagi joyda belgilagan bo'lamiz. Va bizda keyingi shakllanishda ketadi. Hosil bo'ldi. Endi qarang, lower low ga kelgan bo'lsa, bizga keyingi qilishimiz kerak bo'lgan narsa narxda qiziqish nuqtasiga qaytishi. Narxda qiziqish nuqtasini biz belgiladik. Yaroqli support va resistance oralig'i aynan shu joyga kelsin narx, biz undan keyin savdoga kirishimiz mumkin bo'ladi. Juda ham sodda. Trendni aniqladik va trendni orasida bizda support va resistance qiziqish nuqtasini belgilashimiz kerak bo'ladi. Belgiladik, kutamiz. Bo'l, narxda kelishini kutamiz. E'tibor berishingiz mumkin, keldi va mana bizga kelgan joyidan uje ketyapti. Biz bu yerda endi savdoga kirishimiz mumkin bo'ladi. Taxminan shu yerdan savdoga kirgan bo'lsak ham, stop lossimiz qiziqish nuqtasini, stop loss degani aynan o'zingizni savdoyingizni zararda to'xtatish. Deylik $100 risk qilgan bo'lsangiz, o'sha $100 minusda to'xtatish bo'ladi. Belgiladik, bizga kamida 1 ga 2 yurib berish kerak bo'ladi va ko'rishingiz mumkin, take profit juda ham osonlik bilan urishini. Va yana xuddi o'sha bizdagi ssenariy davom etyapti. Nima bo'lyapti? Lower low hosil bo'lyapti pastda va yana lower high hosil bo'lyapti va bizda yana xuddi o'sha qiziqish nuqtamiz bor. O'sha qiziqish nuqtamizda yana reaksiya olib, yana ketyapti. Biz bu yerdan yana qo'shimcha savdoga kirib, foyda qilishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, endi bu yerdan nimaga men tepaga savdoga kirmayapman yoki nimaga buy olmayapman, nimaga sell olyapman xolos degan savol bo'lishi mumkin. Bizda bunda birinchi qoidamiz javob beradi, trend. Biz trendga qarshi savdo qilmaymiz. Trend pastga ketayotganini ko'rsatyapti, sell ochib foyda qilishimiz mumkin bo'ladi. Bunaqa holatlar juda ham ko'p va juda ham sodda bo'lishi mumkin bo'ladi. Endi ushbu trendni o'zingizga xohlagan vaqt oralig'ida foydalanishingiz mumkin. Deylik, haftalikda, kunlikda, 4 soatlikda 1 soatlikda ham foydalanishingiz mumkin. Bu sizni o'zingizni sabringizga, ya'ni savdoda kutishingiz mumkin bo'lgan vaqtga bog'liq bo'ladi. Men o'zim kunlik bilan haftalikdagi trenddan ko'pincha foydalanaman. Katta vaqt oralig'idagi trendlar unutmang, doim ko'proq o'xshaydi. Xo'p, quyidagi holatda ko'rishimiz mumkin. Uje narx eng oxirgi joyiga keldi. Menda lower low bilan lower high bor. Savdoga men qatdan kirishim mumkin bo'ladi, uni belgilayman. Qiziqish nuqtasi sellga kirayotganda, ya'ni bozor pastga yo'nalayotganda doim hozirgi narxdan teparoqda bo'lish kerak bo'ladi. Bitta, ikkita, 3 ta, 4 ta. Va yana orqa-roqqa qaytaradigan bo'lsam, 5 ta, 6 ta kasanga bo'lyapti. Endi qarang, aynan shu kunlik vaqt oralig'ida bo'lgani uchun bugungi kundagi shamda yopilishini kutaman. Ya'ni ertasiga bu sham yopilgandagi holatdan keyin savdoga kirishim mumkin bo'ladi. Nimaga? Chunki savdo meni qiziqish nuqtamda to'xtash kerak bo'ladi. Aynan hozir narx meni qiziqish nuqtamda bo'lgani uchun kichik vaqt oraliqlarida kirishga tasdiq olib turib savdoga kirishim mumkin bo'ladi. Bu pastga yo'nalib ketayotgan bozordagi holat bo'lyapti. Endi xuddi shunga o'xshash holatni biz nimada ko'rib chiqamiz? Tepaga yo'nalib ketayotgan bozorda ko'rib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Yevro dollardan olishimiz mumkin bo'ladi. Yevro dollarda haftalik vaqt oralig'ini belgilaydigan bo'lsam, ko'rishingiz mumkin, eng aniq joyda belgilayman. Eng aniq joy menda, xo'p, quyidagi eng pastki joy low bo'lyapti, ya'ni lower low olishim mumkin yoki low va tepaga buzib o'tyapti. Lower high ni tepaga buzib o'tyapti-da, tepada menda endi higher high hosil bo'lyapti. Higher high va bu shunda bitta oldingi burilish nuqtasi higher low bo'lib qoladi. Uni belgilayman.
Xayr bilan xayrlov hosil bo'ldi. Buni orasida endi men qiziqish nuqtasini tanlashim kerak bo'ladi. Qiziqish nuqtasi bizda 2 ta, 3 ta, 4 ta farqi yo'q, cheksiz bo'lishi mumkin. Asosiysi 3 ta kasaniyadan ko'p SNR bo'lishi kerak. Xo'p. Belgilayapman. Ko'rishingiz mumkin. Nimaga belgilaganimni tushuntirib o'tgan bo'lsam, eng muhim joyni belgiladik. Xo'p. Birinchi kasaniya ko'ryapsiz? Ikkinchi kasaniya, ya'ni menga eng to'xtagan joyim muhim. Buzib o'tib ketgan joy mana buni qarang. Bu buzib o'tib ketgan holat bo'lyapti. Menga bu muhim emas, menga to'xtagan joyim muhim bo'lyapti. 2 ta 3 ta noralig'ida mana bu joyda ham olishim mumkin bo'ladi, 4 ta. Va orqaga davom ettirsam, yana qo'shimcha chiqishi mumkin bo'ladi. Ya'ni bu menda endi birinchi qiziqish nuqtasi bo'lyapti. Ya'ni qiziqish nuqtasi 1. Ikkinchi qiziqish nuqtasini endi pastroqdan olishim mumkin bo'ladi. Menda shakllanishi mumkin-ku, albatta ko'proq bo'lib. Deylik, quyidagi joyda bo'lishi mumkin. Nimaga aynan bu joyda olyapman? Birinchi o'rinda hop. Resistance, support, resistance, support bo'lyapti. 5 tadan oshiq kasaniya bo'lyapti. Endi quyidagi joyda men nimani kutishim mumkin bo'ladi? Narx qiziqish nuqtasiga kelib to'xtashini, ya'ni kengash ham shakllanishi mumkin yoki kichikroq vaqt oralig'ida kirish signali yoki kirish tasdig'ini olishi mumkin bo'ladi. Kelib ketadi. Agar mabodo narx buzib o'tib ketsa-chi bo'ladi, to'g'rimi? Mana shuncha kasaniyani mana qarang, e'tibor bering, buzib o'tib ketyapti ana joyda. Buzib o'tib ketyapti. Buzib o'tib ketsa nima qilaman degan savolga javob keyingi qiziqish nuqtasiga bormaguncha biz u valyuta parasida yoki umuman goldda deyishingiz mumkin, qanaqadir aksiyada savdo qilmaganingiz ma'qul. Keyingi qiziqish nuqtasiga borasida savdoga kirishingiz mumkin bo'ladi. O'sha biz foydalanadigan SNR strategiyasi shunaqa shakllanadi. Endi bizda bitta qo'shimchasiga olgan trendimiz ko'p minuslardan qochishimizga olib keladi. Ya'ni biz savdolarda minus qilmaymiz. Bozorda yo'nalishini topdik va savdoga kirdik. Endi deylik narx keldi. Bizga qiziqish nuqtamizga, USD CHF da o'zi bizga qiziqish nuqtamizda turganida kunlik vaqt oralig'ida nima qilaman? Kichkina vaqt oraliqlarida kirish tasdig'ini olaman. Kirish tasdig'i menda 2 ta, 3 ta kirish tasdiqlari mavjud. Undan bittasini ko'rsatib o'tgan bo'lsam, kichkina vaqt oralig'ini belgilab olaman. 15 minut, 30 minut. 15 minutlikda e'tibor bering. Bozor yo'nalishi tepaga ketyapti. Ya'ni asosiy trendda bizda pastga ketyapti-da, mana. Narx tepaga chiqayotgan bo'lsa ham trend pastga yo'nalgan. Umumiy ravishda oladigan bo'lsak, ayiq bozorida ketyapti. Qiziqish nuqtamizga, ya'ni savdoga kirish oralig'imizga kelyapti. Birinchi kirish tasdig'i nima bo'ladi? Endi eng ko'p foydalanganimdan bozor o'zini yo'nalishini, ya'ni kichkina vaqt oralig'ida teskari ketayotgan yo'nalishni trendga bog'langan yo'nalishga o'zgartirishi. Bu holatda nima bo'lyapti? Kunligimiz bearishda, ya'ni pastga ketayotgan bozorda 15 minutlik vaqt oralig'imiz tepaga, ya'ni bullishda ketyapti. Kirish tasdig'ini qanday olaman? Bozor o'zini yo'nalishini o'zgartirishini kutaman. Ya'ni o'zini yo'nalishini o'zgartirishiga bizga yoki xo'p, bullishda ketayotgan bo'lsa, bearishga o'tish kerak bo'ladi. Ya'ni buqa bozordan ayiq bozorga o'tish kerak bo'ladi. Ayiq bozorga o'tishi uchun lower low yoki low'ni buzib o'tish kerak bo'ladi. Aynan kichkina vaqt oralig'ida bizni qiziqish nuqtamizga kelganda vaqt oralig'i trendga nisbatan teskari bo'ladi. Shu kichkina vaqt oralig'idagi yo'nalishda bizni trendimizdagi yo'nalishga to'g'rilasak bo'ldi. Ya'ni biz kutadigan narsa, biz kutadigan holat high bilan high low shakllanganda high low'ni buzib o'tib bozor o'zining yo'nalishini pastga o'zgartirib davom etishi kerak bo'ladi. Demak, shu bizda kirish tasdig'i hisoblanadi. Pastga buzib o'tsin, qaytsin va ketadi. Shundan bemalol foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Taxminiy buzib o'tish oralig'ini shu joyga deb olgan bo'lsak va stop loss bizda lower low shakllanadigan bo'lsa, bu holatda lower high dan jicha teparoqda bo'ladi-da.
take profitimizni 1 ga 2 yoki 1 ga 2,5 nisbatiga qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Siz shunaqa qilib juda ham sodda strategiya bilan savdo qilishingiz mumkin bo'ladi. Ushbu strategiya forex valyutalarida, ya'ni butun dunyo valyutalarida, undan tashqari ko'pchilik ishlagan goldda, aksiyalarda, aksiya indekslar, ya'ni Nasdaq, US 30, S&P 500 larda ham foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni ushbu strategiya mukammal tuzilgan, ya'ni SNR da o'zimiz bilamiz juda ham mukammal hisoblanadi. Unga qo'shimchasiga trendni biz integratsiya qilganmiz, ya'ni qo'shganmiz. Bo'ldi. Siz shuni o'zidan, ya'ni ikkita narsadan foydalanib turib, savdolaringizni 100% darajada take profitlarga olib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Demak, sizga kerak bo'lgan narsa shu boshidan oxirigacha bitta gapirib beradigan bo'lsam, bu broker orqali ro'yxatdan olibdingiz, TradingView'da ochdingiz, MetaTraderga uladingiz, bo'ldi. Sizda savdo qilish uchun hamma narsa tayyor. Endi TradingView'da o'zingizga kerakli bo'lgan valyutani yoki goldni analizini qildingizda, sizga kerakli bo'lgan holat, ya'ni qiziqish nuqtasiga bordi, savdoga kirasiz, take profit yoki stop loss. Ko'pincha holatda take profit uradi. Demak, aynan shu darsligimiz bundan iborat. Bu strategiyadan foydalanib, backtest qilib, o'zingizni shakllantirib, rivojlantirib, o'zingiz ustingizda ishlab turib, savdolarda bemalol foydaga olib chiqishingiz mumkin bo'ladi va stabil foyda qilish uchun eng zo'r strategiya sifatida foydalaniladi bu. Ushbu strategiya juda ham mukammal shakllangan. Men o'zim shakllantirganman. 70% win rate ga ega va kamida 1 ga 3 nisbatda yuradi. Endi aynan bu strategiyani men mukammal qilib video darslik tayyorlaganman. Ya'ni video kurs. Bunda siz 0 dan o'sha pro darajagacha, siz hozir aynan bitta overview ni ko'rgan bo'lsangiz, unda 0 dan pro darajagacha har bitta detal maydalab tushuntirilgan. Aynan siz u video darsliklardan keyin hech qanaqa shubhasiz savdolarga 100% ishonch bilan savdoga kirishingiz mumkin bo'ladi. Endi bu strategiyani o'rganish uchun sizda albatta ikkita variant bor. Birinchisi onlayn video kurslariga yozilish, ya'ni Telegram orqali, Telegramda link qoldiramiz. U orqali yozilish yoki aynan ofisimizga kelib, aynan o'zimga shogird tushgan holatda o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Demak, ushbu instrumentlardan foydalangan holatda tradingda bilim darajasi 0 bo'lgan odam ham birinchi savdogacha chiqishi mumkin bo'ladi. Endi tabriklayman, siz ushbu videoni oxirigacha ko'rdingiz. Sizda tradingga bo'lgan qiziqish top urovenda turibdi. Aynan shunaqa traderlar uchun yoki tradingga qiziqayotganlar uchun men o'zimning mentorствomga start bermoqchiman. Siz tanlab olinadigan 10 kishi ichida bo'lishingiz mumkin. Aynan o'sha 10 kishi ichida bo'lish uchun siz pastda qoldirilgan anketani to'ldiring, ularning ichidan tanlab olishi mumkin bo'ladi. Ushbu mentorstvada men sizni tepangizda turib har bitta savdolaringizni qilishni o'rgataman va har bittasini tepasida o'zim turaman, o'zim boshqaraman. Ushbu jarayon 1 oy davom etadi. 1 oydan keyin siz menga shogird sifatida butunlay ofisimizda qolishingiz mumkin yoki o'zingiz mustaqil savdo qilishingiz ham mumkin bo'ladi.